Bu ko'rib turgan tillo gullaring faton deyiladi. Bu ham o'zimizda ishlab chiqariladi. Plafon va umumiy ko'rinishi оргстекло da yonadi. Bunaqangi shaklda, aynan shunaqa o'rnatganingizda потолок ni 170 santimetr qismini, ya'ni to'ldiradi. Assalomu alaykum, O'rmon kompaniyasi YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar uchun yana bitta yangi lyustramizni обзор ini qilib beramiz. Ungacha siz kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, chunki shunaqangi yangidan yangi lyustralarimizni o'tkazib yubormaslik uchun. Demak, biz boshladik. Bu lyustramizni ikki xil modeli bor, ya'ni ikki xil shakli bor. Birinchisi yumaloq, ikkinchisi to'rtburchak. Demak, to'rtburchakdan boshlayveramiz. Xo'p. Bu tarafda to'rt xil rangi bor. Buni bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Bu umumiy oq ko'rinishi. Bu lyustramiz MDF dan ishlangan, to'liq MDF dan ishlangan. Xo'p, hozir joylashtirib olay. Xo'p, mana bu qismlar MDF, mana bu ko'rib turgan tillo gullaring faton deyiladi. Bu ham o'zimizda ishlab chiqariladi. Размер i 120. Hammasini, yumalog'ini ham, to'rtburchakning размер i 120 bo'ladi. Xo'p, plafonlarga kelsak, to'rtta plafoni bor. Umumiy kichkina to'rtta plafon и o'rtasida kattaroq plafoni bor. Va to'liq ko'rinish qismi оргстекло lar yonadi. Ya'ni bu yanada yorug' bo'lishi uchun yordam berilgan. Tepada o'rnatib ham qo'yganmiz. Xo'p, bu oq rangi. Tepani ko'rsatyapsizmi, Elbek aka? Xo'p, bu oq rangi bo'ladi. Bu endi мокрый rangi. Buni ham o'sha размер lari, umumiy ko'rinishlari hammasi bir xil. Bu мокрый цвет i. Bu, deylik, o'zingizni потолок ingizga, umumiy dizaynga moslab rangini tanlab olsangiz bo'ladi. Agar, deylik, menga oqni o'zi ham emas yoki мокрый ni o'zi ham emas, boshqacharoq rang desangiz, xo'p. Mana bu yerda chetlari мокрый, o'rta qismlari oq, yana мокрый rangda ishlatilgan varianti bor. Buni ham o'zingizni потолок ingizga moslab olsangiz bo'ladi. Bu o'sha tunukkafon qilmoqchi bo'lganlarga juda mos tushadi. Bizdan olish shaklda ham aynan shunaqangi joylarga qo'yishyapti. Потолок ni lekin juda ham ochib beradi. Xo'p. Endi bu aynan shunaqangi aralashgan rangni, deylik, bunda tepasi мокрый bo'lsa, endi bunda tepasi oq, o'rta qismi мокрый, yana o'rta qismi oq. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli. Eslatib o'tamiz, bu MDF mahsulotlarida yoki umumiy faton mahsulotlarida hammasini o'zimiz O'rmon kompaniyasida ishlab chiqaramiz. Ya'ni tannarxi ancha arzon, shuning uchun eng hamyonbop narxda xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, bu tarafda yumaloq modelimiz. Qanaqa? Venera. Modelimizni nomi Venera ekan. Bu to'rtburchagi ham Venera. Ha, to'rtburchagini High-tech debmiz, bunisi Venera ekan. Bunisi endi sal milliy gullarimizga tortgan. Ya'ni haligi o'tovda gullarini beryapti. Juda ham chiroyli qilib ishlangan, umumiy MDF va faton gullar. Bu tarafda to'rtta qismga plafonlar qo'yilgan, kichkina plafon, o'rta qism plafon va umumiy ko'rinishi оргстекло da yonadi. Xo'p, bu mana tepasi oq, bu beri мокрый va umumiy oq ko'rinishda qilingani. Xo'p, bu tarafda oq мокрый bor. Mana. Bunda endi мокрый rang ko'proq ishlatilgan. Mana bu yerlar, ya'ni оргстекло qismi oq ko'rinadi. Endi bu chiroq yonganda yana ham chiroyli bo'ladi. Xo'p. Bu sekin. O'ragan joyini ko'proq ko'rsatsa begi. Bu yumalog'i o'sha Veneramiz, bunisi High-tech deb nomlaganmiz. Shuni ko'rib olsalar ham bo'ladi. Bu o'sha o'rnagan varianti. Qiziq joyga kelib qoldik. Bu потолок imizni o'zi biz aytdik, bo'yni 120 deb. Umumiy bu tarafi ham 120, bu tarafi ham 120. Agar sizni потолок ingiz endi enliroq bo'lsa, bunimizni, ya'ni ромбик shaklda o'rnatsangiz bo'ladi. Ya'ni bunaqangi shaklda, aynan shunaqa o'rnatganingizda потолок ni 170 santimetr qismini, ya'ni to'ldiradi. Bu degani bu потолок o'sha потолок ingizni keng qilib to'ldirib turadi. Xo'p, yana bizda yangiligimiz bor. Bu ko'proq, deylik, buni tunukafonlarga moslagan bo'lsak, bu yangi modelimizni alikabondlarga mosladik. Hozir ikki xil modelimiz bor bitta. Assalomu alaykum, Shu qadrli modelimizni. kuzatuvchilar. Biz anchadan beri qiynalib. Chiqarolmayotgan modelimiz chiqdi. Mana shu modelimizni asosan alkafonga chiqardik и alkafon stilda qoqilayotgan потолок larga chiqardik. Buni hamma mahsulotini eng zo'r premium mahsulotlardan ishlatilgan. Foton ham ishlatmadik и chekkalariga oddiy galogen ishlatmadikda, o'sha hozirgi eng zamonaviy dizaynga tushadigan galogenlardan ishlatganmiz. O'rtadagi akrilimizni ham boshqachalardan qo'yganmiz. Buni bemalol tavsiya qilaveramiz. Xudo xohlasa, alikafonga qo'ysa ham bo'laveradi. Oppoq hozirgi dizayndagi zamonaviy потолок larga mos tushadi, xudo xohlasa. Shunga deb chiqarganmiz, Farruxbek. Xo'p, narxini nechi pul deb o'ylaysizlar? Agar hozir taxmin qilib turgan bo'lsalaring, yozsalaring bo'ladi. Demak, tanishtirishni boshladik. Birinchi tanishtirganimiz, ya'ni bu high-tech uslubidagi va bu Venera modellarimiz, ikkalasi ham narxi bir xil. Agar siz uyingizga xarid qilmoqchi bo'lsangiz, потолок ingizga mos olmoqchi bo'lsangiz, siz uchun bu lyustramizni 1 100 000 qilib beramiz. Alkafonga moslangan, eng zamonaviy, eng haligi yaxshi mahsulotlardan ishlatilgan bu lyustramizni narxi 1 200 000 so'm bo'ladi. Bu o'zi lyustramizni hamma xom ashyolari ham, ya'ni qimmatroq mahsulotdan ishlatilgani uchun nisbatan bundan qimmatroq bo'ladi. Xo'p, agar siz оптом olmoqchi bo'lsangiz, aynan shu lyustralarni siz qurilish mahsulotlari sotadigan bo'lsangiz yoki aynan shunaqangi lyustralarni savdosi bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, sizga yana ham kelishtirilgan narxlarda qilib beriladi. Buning uchun quyidagi raqam bilan bog'laning yoki showroomimizga tashrif buyuring. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati, Satka Kurugida joylashgan. To'liq ma'lumotni shu pastdagi raqamlar bilan aloqaga chiqib olsangiz ham bo'ladi yoki kommentariyaga "Manzil qayerda?" deb yozsangiz ham biz albatta javob beramiz. Agar обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk tugmachasini bosib, obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Bu videoni yaqinlaringiz bilan ulashib qo'ying.